bismillahi rohmoni rohiym abdusalom ibrohimov qalamiga mansub yangi she'r va g'azallar she'r va g'azallarni muallifning o'zi o'qiydi iymon bilan ishing yo'q mehmonsanu dunyoga mezbon bilan ishing yo'q senga bu jonni bergan xoqon bilan ishing yo'q agarki pok emas ruh ko'ngil bo'lg'ay zimiston oni zimiston etgan o'pqon bilan ishing yo'q kim do'stu kim dushmaning ajratolmaysan hamon shaytonga do'st bo'libsan rahmon bilan ishing yo'q o'ylamaysan dunyoni kim aylagan ixtiro mevasin yeb tunu kun bog'bon bilan ishing yo'q bu molu davlatingdan foyda yo'q oxiratda inson uchun eng muhim iymon bilan ishing yo'q nafsingga qul bo'libsan ko'rmas aql ko'zlaring qalbingda qon yig'lagan vijdon bilan ishing yo'q adog'i bor umrning so'rog'i ham bor albat yiqqan terganlaring ko'p ehson bilan ishing yo'q boylik amal va shuhrat bular dunyo g'aflati bundan ham bexabarsan quron bilan ishing yo'q jisming tushar tuproqqa ruhing uchar samog'a tuproq ila mashg'ulsan osmon bilan ishing yo'q abdu salom ko'zni och bandaliging unutma nechun ushbu g'animat imkon bilan ishing yo'q. Mana shu o'qilgan ashor musulmonlar taqvim kitobida hamda soz bilan suhbat nomli o'quv qo'llanmasi kitobida e'lon qilingan va ushbu ashorni bir qancha o'nlab xonandalar o'z ovoz imkoni iste'dodi va o'z uslubi bo'yicha ijro qilganlar ayrimlari o'zbekiston radiosining oltin fondida saqlanmoqda